Assalomu alaykum, ezgu niyatli, xush istakli, hamisha o'zgalarga yordam qo'lini cho'zishga shay bo'lgan aziz vatandoshlar, odamiylik ko'rsatuvining doimiy muxlislari. Mana yana oradan vaqt o'tib, fursat yetib, mahalla telekanali orqali yana odamiylik ko'rsatuvi orqali xonadoningizning g'oyibona mehmoni bo'lib turibmiz. Bu safar ham albatta aytar so'zlarimiz insoniylik bilan bog'liq kechadi. Ayni fursatlarda e'tiborimizni monitorga qaratamiz va bugun so'z aytadigan mavzuyimiz bilan tanishib olamiz. Protez oyoq va qo'lda yuruvchi insonlarni uchratgansiz, kam holatda bo'lsa ham, lekin ularning jarrohlik amaliyotlari qay tarzda o'tkaziladi? Ayni paytda biz Respublika travmatologiya va ortopediya markazidamiz. Ushbu markazning faoliyati va ish jarayonlari bilan tanishish maqsadida mutaxassis fikrini o'rganib ko'ramiz. Binoda mana ikkita bo'lim o'zini faoliyatini olib boryapti. Bu ikkita bo'lim kattalar ortopediyasi hamda jarohatlar asorati hamda o'tkir jarohatlar kattalarda uchraydigan. Shularni hammasi bitta bo'lib, shu ikkita bo'limda ish olib boryapti va bundan tashqari reanimatsiya bo'limi bor. Endi operatsiya xonalarimiz shunaqa jihozlanganki, hozirgi kunda bu operatsion xonalar manaman degan Yevropa davlatlaridan qolishmaydi. Hozirgi kunda bu markazimizda bir kunda 35 tadan 55 tagacha operatsiya amalga oshirilyapti. Bu protezlar hozirgi kunda 3 ta narsani hal qilib beradi. Birinchidan shu oyoqlarning uzunligi. Eng katta muammo bu og'riq. Og'riqni yo'qotadi va harakatlarni to'liq tiklab beradi. Mana shu 3 ta faoliyat tiklangandan keyin bemorlarimiz sog'lom turmush tarziga o'tadi. Bemalol o'zlariga-o'zlari xizmat qila oladi, o'zlarining kundalik hayotlariga qaytishadi. Mana davlatimiz tomonidan o'rilayotgan mana shunaqa oqilona siyosat tufayli bularda hozir mana kunda bo'lmaganda 5 ta 7 tagacha bo'lgan bemorlarga bepul hamma narsasi to'liq bepul bo'lgan yuqori tomoqdagi operatsiyalar, ya'ni endoprotezlash operatsiyalari amalga oshirib berilyapti. Hozirgi kunda bu protezlarni o'zimizdan ishlab chiqarish ustida ish olib boryapti. Bunga mahalliy hokimiyatlar ham o'zining hissasini qo'shgan. Hozirgi kunda mana bir necha davlatlarga borib, ularni o'sha chiqarayotgan endoprotez texnologiyasi bilan tanishish ishlari bo'lib turibdi. Menimcha endi shu yil keyingi yilning boshlariga o'zimizni protezian nusxalari chiqib qolishi ehtimoli bor. Bu xuddi o'sha sog'lom odamni bo'g'imiga o'xshab ishlaydigan endoprotez bo'lish kerak. Mana aziz tomoshabinlar, bugungi ko'rsatuvimizning mavzusi nima ekanligini lavha orqali bilib oldik. Demak, endoprotez yoki protez vositalar orqali hayot kechirayotgan insonlar bugungi qahramonlarimiz bo'lishadi. Odamiylik qahvaxonasining bugungi ilk suhbatdoshini davramiz markaziga taklif etamiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz ko'rsatuvimizga. Mana bugun biz aynan odamiylik ko'rsatuvida bo'g'im sohasidagi xastaliklar bilan og'riyotgan bemorlarimiz haqida bugun gaplashamiz va shifokor sifatida sizni ekspertlikka taklif etdik. Dastlab bizni qiziqtirgan savol shundan iboratki, bugungi kunda umuman O'zbekistonda, mamlakatimizda bir yil mobaynida aynan mana shu yo'nalishda amalga oshirilayotgan jarrohlik amaliyotlari haqida bilmoqchimiz va bu jarrohlik amaliyotlariga ehtiyoj sezilishi, ya'ni o'sha bemorning holati asosan qaysi vaziyatlardan keyin, qaysi vaziyatlarning natijasi o'laroq vujudga keladi? Hozirgi kunda bu savolingizga O'zbekiston Osho Respublikasi Osho Iqtisodiy Travmatologiya Ortopediya Markazida bir yilda 2000 tadan 2000 ga yaqin
şu çanason boğumunu hem de tizza boğumlarının tatalini protezlash operasyası o'tkaziladi. Bular esa sabablariga keladigan bo'lsak, nima olib keladi degan savol bo'ladigan bo'lsa, birinchi guruhdagi yoshlikdan bo'ladigan bo'lsa, tug'ma son chiqishini oldi kechikkan bo'lsa, agar mana bu yoshlikda bartaraf qilingan bo'lsa, bu darajagacha yetib kelmaydi. Yoshlikda o'zida 7 yoshligidan o'sha 10 yoshligigacha bartaraf qilsa bo'ladi. Undan keyin agar o'tgan bo'lsa, imkoniyati cheklangan bo'ladigan bo'lsa, yoshi katta bo'ladigan bo'lsa, hozirgi kunda esa mana bu chanoqson bo'g'imi total endoprotezlash operatsiyasi juda ham yaxshi bizda markazda yo'lga qo'yilgan. İkincisi ise bu operatsiyaga hozirgi kunda to'liq davlatimiz tomonidan elektron navbat asosida bemorlarimizga yuqoridan operatsiya tizza bo'g'imi, chanoqson bo'g'imi endoprotezlash juda ham yaxshi yo'lga qo'yilgan. Bemorlarimiz elektron navbat asosida navbat bilan operatsiyalar o'tkazib berilyapti bugungi kunda kelib turib. Bu narsa juda ham yaxshi yo'lga qo'yilgan. Bizlarga mana shu 12 ta viloyatga, mana o'zim mana Jizzax viloyatiga biriktirilganman. Haftasiga Jizzax viloyatiga borib turib, shu 2 ta, 3 tagacha, 4 tagacha operatsiya o'tkazib kelish imkoniyatimiz bor bu narsaga. Hamma viloyati o'zini biriktirilgan bugungi kun travmatolog ortopedlari bor. Aytgan viloyatlarga borib turib, aytgan mana bu telemeditsina yaxshi yo'lga qo'yilgan bizlarga. Yoshlar o'rtasida, o'smirlar o'rtasida, yoshi kattalar o'rtasida yaxshi yo'lga qo'yilgan. Qaysi viloyatga muhtojlik bo'ladigan bo'lsa, viloyatga borib joyida bartaraf qilish eng katta bizlarda shu yutug'imiz. Agarda og'ir bo'ladigan bo'lsa, bu yerga olib kelib turib, markazimizda operatsiya qilish yo'lga qo'yilgan. O'shandan ortgani bo'lsa, elektron navbat asosida chaqiriladi, operatsiyani o'sha vaqtiga tayinlab turib, tekshiruvdan o'tkazilib, qilib beriladi operatsiyalar. Biz xabarimiz bor, so'nggi paytlarda Sog'liqni saqlash vazirligi tashabbusi bilan yurtimizdagi o'sha ixtisoslashtirilgan markazlarning shifokorlari viloyatlarda, mamlakatimizning turli chekka hududlarida sayyor qabullarni o'tkazishmoqda va hatto o'sha navbatsiz ravishda order asosida bepul tarzda mana shu amaliyotlar amalga oshirilyapti. Umuman bir insonni mana shu endoprotez apparati bilan oyoqqa turishi davlatga va o'zi umuman qanchaga tushishi mumkin? Buni xarajatlari qancha miqdorni tashkil etadi? Bugungi kunda mana shu elektron navbat asosida kelgan bemorlarni pulligini hisoblab kelganda esa mana shu 29 milliondan 32 milliongacha bo'lgan mablag' talab qiladi. Endoprotez bilan protezni farqlarini tushuntirib berishimiz kerak. Masalan, ko'pincha baxtsiz hodisalar tufayli ba'zi bolajonlarni qo'li go'sht qiymalagichga kirib ketgan vaziyatlarni biz eshitamiz va ular o'sha qo'lidan ayrilgan va turli baxtsiz hodisalar tufayli oyog'idan ayrilgan yurtdoshlarimiz bor. Ularga ko'rsatiladigan muolajalar faqatgina o'sha qaysidir bo'g'im sohasiga qo'yiladigan endoprotez bilan bitmaydi va ular bir umr imkoniyati cheklangan inson sifatida hayotimizda, jamiyatimizda yashab qolishadi. Lekin juda ham ko'p odamlar endoprotez bilan protez oyoqlar va protez qo'llarni chalkashtirishadi. Mana shu farqli jihatlari va tomoshabinlarimizga bir qiziqarli jihatlari haqida ham ma'lumot berishingizni istardim. Yaxshi, o'rinli savol bu, juda ham. Bilasiz, mana shu endoprotez va mana bu protez. Endoprotez degani bu ichki organizmga qo'yiladigan endoprotez. Moslama, ichkariga qo'yiladigan moslama. Buni oxiriga yetkazadigan bo'lsak, bu esa hozirgi mana bu mamlakatimizda 8 dan ziyod mana shu investitsiya orqali kirib keladigan firmalar ro'yxatdan o'tgan. Bu esa ichkariga mana qo'yiladigan deganimiz kerak, uzoq yillar xizmat qiladigani bor, yoki masalan tug'ma son chiqishi bilan yoshlikda aziyat chekib turib, vaqtida doktor shifokorga murojaat qila olmagan bemorlarimizga alohida ichkariga endoprotezlar bor. O'zini qanchalik bemorimiz agar to'g'ri ortopedik rejimda to'g'ri saqlay olsa, u juda ham uzoq yillarga xizmat qilishi juda ham ko'p isbotlangan bu Yevropa tajribalaridan kelib chiqqan. Agarda yo'q, boyaga aytganimiz ortopedik rejimda to'g'ri hayotda tarzda yashay olmasa, u qisqa muddatga olib kelishligi bor. Aytganimizdek, savolingiz oxirida yana agarda mana travma asosida jarohat oldi yoki mana aytganimizki, son suyagini bo'yinchasidan sindi. U mana bu yoshga bitmasligi bo'lganda bemorlarimizda u endoprotez ichkaridan qo'yiladigan protez. Hali aytganingizdek, agarda misrafkan ichiga qo'li kirib ketdi yoki tashqi endagi mana bu endoprotez egzogen omillari ta'sirida ro'y beradigan yoki tok urish yoki kuyish holatidan kelib chiqqan travma oladiganlarda esa u esa egzogen endoprotezlash tashqaridan sun'iy
qo'l yasab berish yoki oyoq yasab berish bu rehabilitatsiya markazimizda juda ham yaxshi yo'lga qo'yilgan. Bu esa tashqi tomonlama endoprotezlash, tashqi tomonlama egzoprotezlash deb nomlanadi. Lekin bizdagi mana markazimizda qilinadigan narsa bu endoprotezlash, bu ichki tomonlama tizza bo'g'imi, chanoqson bo'g'imi juda ham yaxshi yo'lga qo'yilgan. Hozirgi kunda esa yaqin mana shu orada yelka bo'g'imlarini total endoprotez operatsiyasi bo'yicha mutaxassislarimiz o'qishda rejalashtirilgan, bu kelajakda bu ham yo'lga qo'yiladi. Va bugungi suhbat uchun, ma'lumotlar uchun sizga minnatdorlik bildiramiz. Faoliyatingizda omadlar va muvaffaqiyatlar tilaymiz. Rahmat, kattakon salomat bo'ling. Rahmat. Ayni fursatlarda mana shu jarayonlarni boshdan kechirgan birinchi qahramonimizni studiya markaziga taklif etamiz. Ular Sergeli va Yangi hayot tumanlar aro nogironlar jamiyati raisi sifatida mehnat qilib kelmoqdalar. Kutib olamiz Gulnoza Saidova. Assalomu alaykum Gulnoza opa. Assalomu alaykum. Bugungi ko'rsatuvda sizni xush ko'rdik. Shu vaqt. Biz sizni faoliyatingizni ko'pdan buyon kuzatamiz va odamiylik ko'rsatuvining bir necha yil avval efir yuzini ko'rgan dasturida ham sizni biz qahramon sifatida hayotingizni yoritgan edik. Ya'ni dard kelganda sabr qilib, baxt kelganda shukrona bilan yashayotgan odamlar misolida sizni ibrat sifatida ko'rsatgan edik. Sira o'zgarmabsiz Gulnoza opa. O'sha go'zal, o'sha shodon yuzlaringiz porlab turibdi va ishonchimiz komil bugungi dasturimizda kechadigan suhbat davomida ham yurtdoshlarimiz bizni tomosha qilayotganlar juda katta motivatsiya olishadi. Avvalambor assalomu alaykum va sizga yana bir bor taklif uchun rahmatimni aytmoqchiman. Agar hozir bergan savolingiz mana bundan 10 yil 12 yil oldingi xotiralarni ham quvonchli ham bir achinarli deyish o'rinku bir qadamli qayg'uli xotiralarga qaytishga sababchi bo'ldingiz. Rahmat. Lavhada ko'rsatildi endoprotez apparatini joylash operatsiyasini o'tkazish jarayonlari xuddi meni o'zimni o'ng oyoq endoprotez o'ng oyoq tizza bo'g'imiga endoprotez apparati qo'yilgan sababi menda mikroinsult kasalligi bilan bo'g'im kasalligi bir vaqtda kelgan. Shu sababli menda asosan tizza bo'g'imda yallig'lanish paydo bo'lgan va hali vrachimiz aytganlaridek juda bir chidab bo'lmas darajada og'riq bilan kuchli bo'lardi va hatto oyog'im yerga qo'yish degan narsa men uchun armonga aylanib qolish jarayonlari edi. 2012-yil men ko'rikdan o'tish jarayonida menga Traumatologiya ilmiy tekshirish institutini sobiq direktori rahmatli Mirhakim aka Azizov endoprotez apparati qo'yishni tavsiya berganlar. Endi hali aytganingizdek, men protez deganda hamma o'sha bitta narsa xayolga keladi. Endoprotez to'g'risida tushunchaga ega bo'lmaganman. Va tushuntirishlar bo'yicha o'sha yaroqsiz bo'lgan tizza bo'g'imini olinib, o'rniga sun'iy bo'g'im o'rnatilish jarayoni bo'lgan. Va o'sha jarayon to'g'risida aytmoqchi bo'lsam, operatsiyaga kirdim. Operatsiya xonasi atrofimda vrachlar turibdi. Men endi ikkita tizzam bukilgan holatda nogironlar aravachasidaman. Hamma o'sha operatsiya zalida hamma o'zini operatsiyadan oldingi jarayonlarini bajarayapti, hamshiralar, vrachlar. Keyin endi meni o'sha operatsiya stolini oldigacha olib borishdi. Voy, vrachlarimiz kelsa bo'lar ekan, ko'tarishib borishardi dedilar. Men aytdimki, yo'q, keling o'zimiz chiqamiz dedim. Men operatsiyaga borgan odamman. Keling o'zimiz chiqamiz desam, hamshiralar bundoq qarab kulishdi. Bu bo'lgan voqea. Qanaqa deyishdi, siz shunday orqamdan keling, men chiqib olaman dedim. Da chiqdik. Bu birinchi ularga bergan meni bir kuchim bo'pti, keyin menga aytishlar bo'yicha. Keyin operatsiyani stolda o'tiribman. Bir vaqt mana operatsiyada o'rnatiladigan endoprotezimni olib kelishdi. Mana Saidova, sizni protezlaringizni olib keldik deyishdi. Doktor dedim, protezingizni demang dedim, brilliant oyoqlaringizni deng dedim. Operatsiya oldingi jarayon, lekin men ko'nglimga hazil sig'yapti. Bu mahmadonalik emas, chunki birinchidan o'zimni ruhim tiklab olishim kerak. Keyin kulishdi. Keyin sekin endi hamma vrachlar yig'ildi operatsiya stoli atrofiga.
Keyin sekin chaqirdim. Bir minutga o'sha yonimga kela olasizlarmi dedim. Yaqinroq kelishdi. Mobodo mana operatsiya jarayonida qatnashgan hamshiralar, vrachlar mana hozir ko'rishayotgan bo'lsa bilishadi. Mobodo bugun kimdir zarurat ishi bo'lsa yoki qanaqadir charchoq bo'lsa o'rningizga o'zim qarashaman. Sizlarga ruxsat. Operatsiya jarayonida eng katta mutaxassis o'zim bo'laman dedim va hammasi kulishdi o'sha jarayonda. Xullas, operatsiya jarayoni juda chiroyli o'tdi. Men ungacha ham ikkita jarrohlik operatsiyasi o'tkazgandim. Bu 3-chi operatsiyam edi. Va protez, vohimasi bilan protez. Eshitganda vohimaga tushadi. Juda, juda. Juda. Undan oldin men protezsiz, shunchaki tizza bo'g'im kapsulasini operatsiyasini qildirganman va bu noto'g'ri operatsiya jarayoni bo'lgani uchun balki shu sabablidir men juda og'riqlarni his qilganman va juda ancha oylagacha o'zimni yomon og'riq holatda yotib qolganman. Bu operatsiyaga kirish jarayonida shunaqa hazil-huzurlar bilan kirganmiz. Ertasi kuni ko'zimni ochsam juda chiroyli kayfiyatdaman. Hech bir narkozdan keyingi holatlar yo'q. Endi kecha narkoz bergan vrachiz ertasi kuni albatta kelib kuzatadi. Shunda yelkamga qo'llarini qo'ydiladi, "Ofarin" dedilar. Sabab desam, bemorlarimiz bor, operatsiyaga kirishdan oldin shunaqa yig'liydi, tushkunlikka tushadi va nimalandir bizaga hatto vasiyatlarini gapiradi. Mabodo chiqmasam u bu deb. A siz shunaqa katta bir etap oldingizda kutib turishiga qaramasdan nafaqat o'zingiz hatto bizani kuldirdingiz. Demak, sizni biza bir ekspert sifatida kasallarimizga, bemorlarimizga kuch beruvchi ekspert sifatida bo'limda qabul qilsak bo'lar ekan degan gapni aytdilar-da. Demoqchimanki, hayot oq va qora, ya'ni sinov va yutuqli kunlardan iborat. O'sha sinov paytida hech qachon odam sinmasligi kerak. Boriga qarab shukr qilish kerak, yo'qidan umidvor bo'lish kerak. Balki shu sabablidir, men hayotni yaxshi tomoniga qaraganim uchundir. Albatta, yaxshi tomoniga qarashimda meni ko'p odamlar yonimda sababchi bo'ldi. Ruhiy dalda bo'lib. Avvalambor turmush o'rtog'im, farzandim, yaqinlarim va meni juda bir hayotda ma'naviy onam borlar, muhabbat ona. Shu onam bolam hayotda hammasi yaxshi bo'ladigan iborani hali hanuz mana juda ko'p eslatadilar menga. Ma'naviy, ruhiy dalda bo'lish odamni juda katta bir marrala sari yetaklar ekan. Men o'zim shu narsadan oziqlanib, o'zimda kuch yig'ganim uchun hozirgi kunda mana operatsiya jarayonlaridan o'tdim. Hayotga boshqatdan qaytdim. Hammasi unut bo'ldi. Shu bugungi kunda yangi hayot va Sergeli tumanlarida 2000 nafar imkoniyati cheklangan insonlarga bosh-qosh bo'lib ularni o'sha hayotni faqat yaxshi tomonlariga qarab maqsad sari olg'a deb yashashga undayapman. Haqiqatda sizni boshingizdan o'tgan sinovlar uncha-muncha insonni dovdiratib qo'yadigan darajada qayg'uli. Lekin biz har doim sizni xushchaqchaq holatda ko'ramiz va sizni mana shu bardoshingiz, matonatingiz, o'zingiz imkoningiz cheklanganiga qaramasdan sira ham o'zingizni imkoniyatlaringizni, orzularingizni, rejalaringizni chegaralamasligingiz juda ham ko'pchilikning havasiga sabab bo'ladi va bugun umidimiz bor, ishonchimiz komil, sizni ekran orqali tomosha qilayotganlar ham sizga quloq tutib turishibdi. Biz ham mana shunday kuchli bo'lishimiz uchun, biz ham boshimizga kelgan sinovlarni mardona yengishimiz uchun, imkonimiz cheklangan, lekin mana shu cheklangan imkonimizni atrofdagilarga oshkor etishimiz uchun, o'zimizni qiziqtirgan sohalar bo'yicha bir faoliyatga ega bo'lishimiz uchun nimalar qilishimiz kerak degan savol albatta ularni qalbida kechmoqda. Ularga qanday javob ayta olasiz? Avvalambor kichkina jumla bilan aytmoqchiman. Hayot go'zal, yashamoq totli. Buni his qilish kerak. Ya'ni hayotdagi har bitta insonda o'ziga yarasha hayotning sinovlari bor. Kimnikidir ko'zga ko'rinadi, kimnikidir ko'rinmaydi. O'sha sinovni orqada qoldirib,
hayotni yaxshi tomonidan umidvor bo'lish kerak va o'zidagi bor yutuqqa ko'proq e'tibor qaratish kerak. Baribir hayot faqat dardlardan yoki faqat kamchiliklardan, alamlardan iborat emas. Hayot albatta o'zining bir go'zalliklari bilan, yoqimli halovati bilan odamni yashashga undaydi. O'sha o'zidagi yoqimli holatlarni topa olish kerak. Va albatta har bitta jismoniy imkoniyati cheklangan inson qurbi yetadigan darajada hunar o'rganishni, ilm orqasidan hech narsadan tap tortmasa ilm orqasidan ergashishni tavsiya qilgan bo'lardim. Chunki qadimdan aytilgan hunarli xor bo'lmas. Albatta har bitta inson hunar o'rganishga, ilm olishga haqli va bizning O'zbekistonimizda aynan jismoniy imkoniyati cheklangan insonlar uchun ilm olishida mana oliygohlarga topshirishda juda katta bir kvota o'rinlari joriy etilgan va hunar kurslarini bepul o'qishga farmon qarorlar asosida yo'lga qo'yilgan. Nimalar bilan, qanday mashg'ulotlar bilan shug'ullanishingizni ham aytib o'tishingizni istardik. Ya'ni bo'sh vaqtlaringizda nimalar bilan mashg'ul bo'lasiz, nimalardan zavq olasiz, nimalar sizga energiya kuch bag'ishlaydi? Men birinchi o'sha kasal bu Allohning sinoviga uchragan paytimda faqat xayolimda, chunki qo'llarim urishga ushlamasdi-da, xayolimda jarayonlar to'g'risida bir kichkina she'rlar va hikoyalar yozib qo'yardim va umidvor bo'lardimki, meni qo'lim albatta ishlaydi va men buni qog'ozga tushiraman. Chunki o'zi kasbim o'zbek tili va adabiyoti o'qituvchisiman. Nizomiy institutni tugatganman, bilasiz. Va vaqtlar keldi, men o'sha xayolimda kechirib yozgan hikoyalarim va she'rlarimni qog'ozga tushirdim. Bu eng meni ushlab turgan narsa, kechinmalarim qog'ozga tushirish. Va keyingisi to'kish bilan, munchoqlardan har xil shvinerlar yasash bilan shug'ullandim va buni shogirdlarga o'rgatish darajasiga rivojlantirdim. Bilasizmi, Alloh shunaqa mehribonki, garchi men pedagogika oliygohini tugatib, maktabda dars bermayotgan bo'lsam ham, hozirgi kunda o'zim yashayotgan hududda ustoz degan maqomga egaman. Hunar o'rgatgansiz-a chunki. Albatta. Bugun tomoshabinlarimizga aytib o'tishimiz lozim. Bugun studiyamizga Gulnoza opani faqat o'zlarigina kelmaganlar, ularni hamrohlari ham, safdoshlari ham bugun studiyada ishtirok etishmoqda. Hozir ularga yuzlansak, maylimi Gulnoza opa? Ular bilan bizni tanishtiring. Ular qanday faoliyat bilan shug'ullanishadi? Assalomu alaykum. Xush kelibsiz ko'rsatuvimizga. Bu ukamiz Sergeli tuman nogironlar jamiyati a'zosi Jadinov To'lqinbek bo'ladilar. Kichik tadbirkor, oilali yigit. Mani bu yigitga havasim keladigan jihatlarim juda ko'p. Birinchi navbatda haqiqiy o'zbekona mardlik bor. G'urur bor va shijoati juda kuchli yigit. Yakka tartibdagi tadbirkor. Shu bilan birga jamiyatni faol a'zosi. Qachon qayerda qanaqa tadbir qiladigan bo'lsak, o'zlarini ishlaridan, oiladan ortib albatta ilg'or safda bo'ladilar. Olamlar, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Biz misol uchun hozir Gunozbam aytganlaridek, ular ozgina oshirib yubordilar ham desam bo'laveradi. Chunki bizning ishimizda misol uchun o'zlar aytganlaridek faqat yetkazib berish va insonlarga ko'maklashish nimasi masalasi bo'yicha nima qilamiz. Endi shu narsalarni nima qilyapmizki, yana ham oldinroqqa qaratilish, siljish masalasi bo'yicha harakat qilib turamiz. Bizga faqat ko'pchilik tomonidan nogironlar, nogiron insonligi, nogironligi bo'lgan insonlarga ishonch bildirilmaganligi sizni xafa qiladi deyman. Ha, shu narsaga nima qilyapti? Chunki bizga misol uchun ko'pchilik joylarga borganda, yo bo'lmasa boshqa bir nimalarga borganingizda qanaqadir boshqacha nazar bilan qarashadi insonlar. Va o'shaning uchun ham men o'zim oldimga maqsad qo'yganmanki, men faqat olg'a, oldinga va yana oldinga intilishim kerak. Odamlardan, misol uchun sog'lom insonlardan biz imkoniyatimiz cheklanmagan. Albatta. Chunki ruhan sog'lomsiz-da, maqsadlaringiz aniq.
Birinchi sizni mana shu yetkazib berish xizmati bilan shug'ullanishingizni eshitgan har bir tomoshabinimizda bu savol tug'ilishi tabiiy, ya'ni biz ularni savolini berishimiz kerak. Bu sizga qiyinchilik tug'dirmaydimi? Yetkazib berish xizmati, dastavkalarni o'z egalariga yo'naltirish xizmati. Yo, bu narsa menga qanaqadir xursandchilik va zavq beradi. Bunda men hech qanday bir qiyinchilik ko'rmayman. Chunki sog'lom odamlardek harakat qilishga shu orqali isbotlashga nima qilishga umidimiz kuchayadi. Sizni kuryerlik xizmatingizdan asosan kimlar foydalanishadi va bu xizmatda aynan nimalarni yetkazib berish bilan shug'ullanasiz? Bizda kuryerlik xizmatimizdan menikidan faqatgina ko'pincha qo'z tovar mahsulotlari, oziq-ovqat mahsulotlari va biron-bir tashkilotlarga yetkazib berish xizmatini bajaramiz. Hayotingiz haqida ham gapirib bering, turmush o'rtog'ingiz, farzandlaringiz haqida. Turmush o'rtog'im bor, lekin hali farzandli bo'lganimiz yo'q. Endi xudo xolasa bo'lsa kerak. Lekin turmush o'rtog'im ham haqiqatan o'ziga nima desam ekan, unga ta'rif berishim qiyinroq. Chunki unaqa ayol mana Gulnozpam qanday bo'lsa-la xuddi shunday. To'g'risi, Gulnozpam ko'raman, uni ko'rgandek bo'laman. Chunki Gulnozpamga o'xshab harakatchan, faqat olg'a deydigan inson. Meni misol sizni demak ruhlantiradi ular. Ha. Xuddi shunaqa ruhlantirib menga qanaqadir ko'mak berib turadi. Keling shu jihatdan men to'ldirib o'tsam, hozir To'lqinjonni mana ayoli to'g'risida, Xulkaray to'g'risida gapirdilar. Bular nafaqat kuryerlik xizmati. Bular vodiyda yana bitta hunarmandchilikni tashkil qilganlar sheriklik asosida, ya'ni ko'rpacha yostiqlarni jildini tikib, buyurtmalarni qabul qilishadi. Uy sharoitida. Uy sharoitida. Keyin yana bitta narsa, mana kuryerlik faoliyatini qanaqa bajarasiz, sizga qiyinchilik tug'dirmaydimi degan savolingizga men ochiqroq javob beradigan bo'lsam, bundan 2 yil oldin jamiyatimga a'zo bo'lganiga 2 yildan oshdi To'lqin bilan Xulkarni. 2 yil oldin shunaqa bir vaziyat paydo bo'ldiki, To'lqinga men shijoatini ko'rib qandaydir yordam berishni xohladim va yaxshi insonlarni jalb qilgan holda o'sha Qo'yliq dehqon bozoriga mahsulotlarni yetkazib beraman, o'shanda optuida ulgurji savdoda ishlayman deb aytganida, elektron kolyaskani qanaqa qilib bo'lsa ham bu yigitga olib berishni maqsad qildim va bunga erishdim. Oradan bir oy o'tar o'tmas o'sha opkiga yaxshi inson bilan kolyaskani topshirdik, o'zlari kutmagan holda. Oradan bir oy o'tar o'tmas menga kelishdi er xotin, opa ruxsat bersangiz sizni roziligingiz bilan biz bir ish qilmoqchi edik. Keyin albatta dedim, sizlar yaxshi ish qilasizlar, o'sha yaxshilikka bo'lsa kerak desam, bu birga rozi bo'lsangiz bu yo'naltirgan aravachangizni men Motorola'ga, ya'ni o'sha yuk tashishga ixtisoslashgan texnikaga almashtirsam degandi, men juda xursand bo'ldim. Chunki o'zlarini band qilish harakatiga band qilish harakatiga tushgan, harakatlanish qulayligi endi uni yana olg'a intildirgan. Xullas, men juda xursand bo'ldim. Bu tashabbusini qo'llab-quvvatladim, faqat olg'a, har doim faqat olg'a deyman bularga. Keyin o'sha texnikani oldi. Bir kun qarasam, er-xotin ikkalaligi o'sha texnikasida uyimiz atrofida, mana Sergeli 6A'da yashaymiz. O'sha domlar orasida sabzavot mahsulotlarini, qovun tarvuzlarini sotishni yo'lga qo'ygan. Men juda faxrlandim va aytdimki, bundan ham yaxshisini olishga haqlisiz va olasiz. Mana yaqinda, to'g'rimi To'lqinbek? Yaqinda undan ham hatto qish mavsumida ham foydalana olishi mumkin bo'lgan, tepalari yopiq, yana ham qulay, jismoniy holatiga yana qulay boshqasini olishga erishdilar. Demoqchimanki, hali bu garchi og'ir botmasin, ikkita oyog'i yo'q yigit bo'lsa ham tepalarda uchib yurgan, oxudi, kiyikdi yugurib yurgan ba'zi bir o'sha yurtdosh yoshlarimiz kechalarini tungi klublarda yoki bir
Her xil. Nojoya joylarda o'tkazayotgan yigitlarga bemalol ibrat bo'la oladi deb o'ylayman. Chunki hali yuqorida aytganimga o'xshab tirik jonmiz. Tirikmizki, oldimizda maqsadimiz bo'lishi kerak. Maqsad qo'ya olgan albatta harakatga tushadi. Harakatga tushgan odam qanchalik qurbi yetgancha harakat qildimi, albatta natijaga erishadi. Agar biz hayotni jismoniy sog'lommizmi yoki jismoniy nogironligimiz bormi maqsadsiz yashar ekanmiz, bizni hayvondan farqimiz qolmaydi. Shuning uchun men bunaqa insonlarni albatta mandanda ibratli insonlar deb o'ylayman. Chunki hozirgi zamondagi hayotni yengil tomoniga qarayotgan ba'zi bir erkaklarimiz, mana ayollarini chet elga, Rossiyaga ishga jo'natib, uyida bolalarini qarab o'tirgan ba'zi bir erkaklarimiz bor yoki ko'chadan ayolini ishlab kelib topganini uyda yeb o'tiradigan erkaklarni oldida juda ibratga arziydigan inson albatta. Ayni mana shunday toifadagi odamlarga meni nazarimda quruq gapdan, nasihatdan, maslahatdan ko'ra mana shunday insonlarning hayotini ko'rsatishni o'zi juda katta maktab bo'la oladi. To'lqin aka, bu holatga nima sababdan tushib qolgansiz? Tug'ma bo'lganmi bu holat yoki sizda bir qandaydir keyinchalik ro'y bergan vaziyat sababli bo'ldimi? Endi bu narsani to'g'risini aytsam, tug'maymam deyishdi. Boshida tug'maymam deyishdi, keyinchalik vaqtlar o'tgan sari o'zimni oyoqqa qo'yish sifatida emasdi. Nima qildik? Keyin so'rab surishtirganimda aytishdiki, "Yo, bu tug'ma emas." Bu narsa sizga bir ma'lum bir qanaqadir nima bilan bir bog'liq narsa deyishdi, sababini aytish olmadi. Aytdim, "Bo'pti." Keyin aparat elizarova operatsiyasini qo'ydirdim. 2001-yilda. 2001-yilda aparat elizarova bilan yurdim. 6 oycha yurgandan keyin o'zimda qanaqadir og'riqlar bilan boshqa sabablar bo'lib xirurglarimiz olib tashlashdi uni. Bo'lmaydi ekan uka sizga dedi. Sizga to'g'ri kelmaydi. Demak, mos tushmadi. Va yana mana shu ahvolga, yana shu kolyaskaga qaytishga majbur bo'ldim. Undan keyin 2014-yilda oyoqda qorason kasalligi boshlandi. O'shandan keyin kestirishga majbur bo'ldim. Undan keyin aytishdiki, protez qo'ysangiz bo'lishadi, boshqa dedi, men aytdim, "Yo, protez ham qo'ymayman. Endi bu yog'i Allohdan. Hammasi Allohdan bo'ladi. Bu yog'i endi o'zi to'xtatamiz ham narsani" degan niyatda keldim. Allohim mana shu kuchni bergan sizga. Bu kuch sizdagi mana shu shijoat uncha-muncha sog'lom odamlarda yo'q, To'lqin aka. Bu so'zlar faqat sizning ko'nglingizni ko'tarish uchun aytilmayapti. Samimiy aytyapmiz va bugungi ko'rsatuvdagi ishtirokingiz uchun sizga alohida rahmat aytamiz. Sababi siz haqingizda xabar topganlar albatta o'tayotgan har bir kuniga, yashayotgan har bir oniga shukrona bilan yashashni albatta o'rganishadi va agar sizning holatingizga tushib qolgan yurtdoshlarimiz bo'lsa, ular uchun bu juda katta dalda bo'ladi, kuch bag'ishlaydi. Shuning uchun siz bilan tanishganimizdan biz juda xursandmiz. Salomat bo'ling va ularni yonlarida o'tirgan mana shu yurtdoshimiz bilan ham tanishib olsak. Assalomu alaykum, xush kelibsiz ko'rsatuvimizga. Assalomu alaykum. Bizga o'zingiz haqingizni gapirib bering. Sizda bu holat qachon ro'y bergan edi? Men 10 yoshimda avariya bo'lganman. KAMAZ bosib ketgan yoshligimda shu ikkita oyog'imni shunda kesib tashlagan. Keyin protez oyoq qo'yib yurish boshlaganman. Hozir 32 yoshga chiqdim. Xudoga shukr, ikkita bolam bor. Hayotim yaxshi, nolimayman. Protez oyoqlaringizni qachon qo'yishgan edi? O'sha 2000-yildan beri protez oyoqda yuraman. 2000-yildan beri. Endi bu protez oyoqni har 2 yilda bir almashtirib turish kerak bo'ladi. Sog'lom insonlar yaratganning bir sinovi bilan yoki bir taqdirning bir zarbasi bilan mana shunday holatga tushib qolishganida bu juda ham og'ir vaziyat. Birinchi o'rinda ruhiy tushkunlik holati ularda kuzatiladi, shok holati seziladi ularda va stress holatlarini boshdan kechirishadi. Bu jarayon albatta sizda ham oson kechmaganligi tabiiy. O'sha paytlarda sizga nima kuch bergan? Yana hayotni bir chiroyli ranglarda ko'ra boshlashingizga, mana oila quribsiz, farzandlaringiz bag'ringizda, hayotga bo'lgan tashnalikni sizda nimalar uyg'otgan yoki yoningizda kimlardan kuch olgansiz? Men shu
Hakikaten benim yaşlılığımda sağlam bulup tuğulganman. Keyin şu baxtsız hodisa tufayli ikki oyog'imni kesib tashlaganda benim şu tushkunlikka tushib qolganman, yig'laganman. Maktab paytida bo'lgandi, 10 yoshimda maktabga bormayman deganman. Bo'lgan bu o'sha balog'at yoshigacha bo'lganmanda shunaqa holat. Keyin şu balog'at yoshida nogironlar jamiyatini bilganimdan keyin taniganimdan keyin men bittamas ekanman, menga o'xshagan odamlar bor ekan deb keyin shu nogironlar jamiyatiga qo'shilganimdan keyin xullas shunaqa keyin menga anaqa motivatsiya uyg'ongan, voy men o'zimdan nolibman, aravada o'tirganlar, yotib qolganlar bor ekan-ku deb keyin shu men ham yashashim kerak ekan, meni nima hech narsa emas ekan dedim. Shu bilan shu hayotga qaytdingiz. Hayotga qaytdim, keyin mana shu farzandli bo'lganimdan keyin shu baxtni hayotga keyin yana ham boshqacha ko'z bilan qaraydigan bo'ldim. Bolalik bo'lgandan keyin shu hayotim o'zgardi. Baxt mazmun kirdi. Shu nimalarga qiziqasiz? Qanday rejalaringiz, orzularingiz bor? Pedagogika sohasi. Endi o'qimoqchiman. Demak, o'qituvchi bo'lmoqchisiz, a? Psixologiya. Psixologiya yo'nalishi bo'yicha. Undan tashqari o'zim ham qilichbozlikka qatnaganman bir paytlar. Hozir endi farzandim sal yoshligi uchun keyin ozgina tanaffus qildim. Yana taklif qilishyapti, yana qatnash niyatim bor. Suzishlarga ham qatnaganman. Hozircha farzand tarbiyasi bilan bandman-de, to'g'risi. Siz hamma orzularingiz amalga oshishini tilakdoshimiz va umuman mana siz hozir yuqorida eslab bergan xotiralar bugun qaysidir yurtdoshimizni boshidan kechayotgan bo'lishi mumkin. Bizni asosiy maqsadimiz bugun dastur orqali ana shunday holatda yashayotgan yurtdoshlarimizga sizlar orqali motivatsiya berish, ularga dalda bo'lish va hayot hali davom etishini sizlar timsolingizda, misolingizda ularga aytish edi. Mening nazarimda ular o'zlariga tegishli xulosalarni chiqarishdi. Men aytmoqchi bo'lganim, taslim bo'lish kerak emas ekan. Har doim intilish kerak, harakat qilish kerak. U nogironman deb o'tirish kerak emas. U xudoim ham sandan harakat, mendan barakat degan. Taslim bo'lish kerak emas, shu harakat o'zi uchun odam o'zi harakat qilish kerak. Shu hech kimga qaram bo'lish kerak emas. Ikkita oyog'i yo'q, lekin oyoqqa turganlar ham bor mana. Rahmat sizga. Fikrlaringiz va ishtirokingiz uchun Otabek aka mana ishtirok etyaptilar, Gulnoza opani turmush o'rtoqlari. Otabek aka, siz garchi boshqa sohada mehnat qilsangiz ham, lekin Gulnoza opa bilan hamisha birgasiz va umuman ularni atrofidagi odamlar, aniqrog'i imkoniyati cheklangan insonlarning ruhiyati sizni ham ko'pincha yon atrofingizda kechadi, siz ularni kuzatasiz. Mana shunday insonlarning qaysi jihatlarini boshqalarga ibrat sifatida ayta olasiz? Ulardagi xislatlar hamma narsaga ko'nikadi bular. Hamma narsa hayotga qarab ko'nikib etgan ishini bajarishadi bular. Mana shu 10 yil davomida shu turmush o'rtog'im bilan yashab ko'ryapman. Hammasini ko'rib ko'ryapman bular. Hech nimadan qaytmaydi. To'g'risini aytsam. Qat'iyatli. Sog'lom odamlarga qaraganda bular sal kuchliroq ekan. Gulnoza opani hayotini yaqindan bilgan inson sifatida sizni ham juda yaxshi taniymiz, Otabek aka va istardik imkoniyati cheklangan insonlarni atrofidagi barcha yaqinlari ularga har doim mehr berishlari va dalda kerak bo'lganda o'zlarini yelkalarini tuta bilishlarini biz istab qolardik. Siz kabi mehribon, kuyunchak, yelkadosh insonlar ko'paysin, Otabek aka. Chunki dardni ko'pchilik bilan yengish osonroq kechadi insonga. Yonida, atrofida unga hamdard insonlar bor ekanligini his etganda u insonlar bizningcha ishonchimiz komil o'zlarini har doimgidan kuchli, g'ayratli seza olishadi va bugungi ko'rsatuv sizlar bilan kechgan mana shu suhbatimiz ham ko'pchilikka ana shu kayfiyatni bera olishiga ishonamiz. Rahmat bugun ishtirok uchun. Gulnoza opa sizni kuzatib qolamiz. O'zingizni ehtiyot qiling va siz juda ham ko'p insonlarga bir motivatsiya berayotgan, insonlarni ruhlantirayotgan inson sifatida yo'lboshchi sifatida bizda taassurot uyg'otar ekansiz. Mana shu faoliyatingizga ham
ko'z tegmasin va yoningizda hamisha bugungi kunidan shukrona tuyadigan va agar boshiga bir sinov kelsa uni mardona yenga oladigan odamlar yana ham ko'paysin. Rahmat. Hozir men ko'rsatuv yakunida bir fikrni xulosalab aytmoqchi edim. Mana boshiga sinov tushganida kimdir tug'ma nogironligi bor, kimdir hayotdagi qaysidir baxtsiz tasodif sababli jismoniy nogironlikka uchragan insonlarni oiladagi yaqinlari ularni nogiron deb qaramasliklarini men juda xohlagan bo'lardim. Hatto talab qilgan bo'lardim, chunki ba'zan bizada shunaqaki bu o'zi bir yarimjon, ya'ni muhtoj, nogiron kim men shuni ay degan holatlar juda ko'p bo'ladi. Ayniqsa nogiron farzandlari bor onalarga bu taklifni bildirgan bo'lardim. Farzandingizni, o'sha nogiron yaqiningizni qalbini, ruhiyatini ayang, lekin jismoniy ayamang. Bor bosimni bering, qurbi yetgancha uydagi bir ishlarga jalb qiling. Mayli, u siz darajangizda qila olmas, lekin o'zini qurbi yetgan darajada albatta nimandir uddalaydi. Agar oilada siz uddalashiga ishonch bildirsangiz, u bugun ostonadan tashqariga chiqadi. Ostonadan tashqariga chiqmas ekan, hayotda ertaga sizdan keyin, mendan keyin bu insonlar o'sha o'zini qobig'ida qolib ketadi. Oiladagi muhit juda katta ahamiyatga ega. Agar yaqinlari birinchi navbatda sen qila olasan deb ularga bir dalda bo'lmas ekan, insonni o'z qobig'idan chiqib ketish juda qiyin narsa. Men shuni taklif bildirardim. Rahmat bugungi takliflaringiz uchun va bugun mana shu imkoniyati cheklangan insonlarni yaqinlari, oila a'zolari, jigarlari uchun ham bu saboq juda katta yordam beradi deb o'ylaymiz. Rahmat. Sog' bo'ling. Chindan ham boshiga ish tushganida, sinov kelganida sabrni do'st bilib, yashashda davom etish oson emas. Ayniqsa, kutilmagan tasodif tufayli, kutilmagan baxtsiz halokat tufayli ikki oyog'idan ayrilgan ayol hikoyasi meni nazarimda ko'pchilikni larzaga solgan bo'lsa kerak. Qolaversa, mana shu suhbat davomida garchi oyoqlari bo'lmasa-da hayotdan maqsadini to'liq anglab olgan va jamiyatdagi ba'zi yot qarash holatlardan aziyat chekayotgan, xafa bo'layotgan qahramonimizning so'zlari ham bizningcha ko'pchilikning qalbiga, yuragiga yetib bora oladi. Haqiqatda bu muammo jamiyatimizda bor, azizlar. Biz negadir yonimizda yashayotgan mana shunday odamlarga biroz begona sirab qaraymiz. Va ularni go'yo imkoniyati cheklangandek, ularni qo'lidan hamma ish ham kelavermaydigan ojiz insondek tasavvur qilamiz. Aslida ham shundaymikan? Bizningcha bugun mana shu qahramonlarimiz hayoti misolida bu qarash, bu xulosalar butunlay o'zgarishga haqli. Insonning qalbidagi shijoati, qalbidagi kuchi, g'ayratigina uni hayotda inson bo'lib yashashiga kuch bera oladi, sabab bo'la oladi. Va bugun biz tanishgan mana shu insonlarning hikoyasi ko'pchilik uchun nafaqat hayajonli, ta'sirli, balki ibratli bo'ldi ham deb aytsak bo'ladi. Bugun yurtdoshlarimiz ayni mana shu insonlar haqida qanday fikrda ekan degan haqli savol shaxsan menda juda ham ko'p marta tug'iladi. Yana bir kara monitorga e'tibor qaratamiz azizlar. Yurtdoshlarimiz, zamondoshlarimizning imkoniyati cheklanganiga qaramasdan faol hayot kechirayotgan zamondoshlari haqidagi fikrlariga birgalikda quloq tutamiz. Sintoshim bor, u ikkita qo'l ishlamaydi, no, institut dars berib, institut o'qiydi. Ko'pini taniyman, o'zi harakat qilishadi. Chem harakat qilish cheklanmagan odamdan ko'ra foydasi ko'proq ular. Shunaqa taniyman ko'pini. Ularga ham mehr ko'rsatish kerak. Ularga ham shu e'tibor berish kerak, e'tibor qaratish kerak. Shu mening munosabatim shu. Kimlardir oyoq qo'li bor, ovozi bor, shu ishlarni qila olmaydi. Endi mana bunaqa endi xudo bergan dardi bo'ladi, lekin ularni qiladi shu ishida, intilishi bor deyiladi. Qo'li, oyog'i butunlaydan ham ko'ra jamiyatga foydasi tegadigan insonlarni juda ham hurmat qilaman. Hozirda 4 muddat uchchas sog' bo'lgan odamlar, lekin ishbalo ish qilmasdan yurganligi ko'ra, menimcha uni foyda keltiradi deb o'ylayman. O'zini o'zi shu nimadir bilan mashg'ul qilsa. Demak,
Oramızda yaşayotgan mana shunday ibrat sohiblarining namuna ko'rsatayotgan hayoti haqida bilgan faqat biz emas ekanmiz. Bu haqda biladigan va ularga havas bilan yashaydigan sog'lom odamlardan ko'ra ko'proq foydaliroq bo'layotgan insonlar, yurtdoshlari haqida ma'lumotga ega bo'lgan vatandoshlarimizning fikrlarini mana hozir lavhada tomosha qildik. Bizning navbatdagi qahvaxonamizning suhbatdoshi, mehmoni ana shunday yurtga naf keltirayotgan va barcha havas qilsa arziydigan natijalarni qo'lga kiritayotgan zamondoshlarimizdan biri. Demak, kutib olamiz parakanoe bo'yicha Osiyo chempioni Hasan Qo'ldosh. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz ko'rsatuvimizga. Rosti hozir mana qadam bosib studiyaga kirib kelyapsiz. Bir qarashda sizni protez oyoqda harakat qilishingizni, harakatlanishingizni sezish juda ham qiyin. Ya'ni harakatlaringiz erkin, o'zingizga ishonch bilan qadam bosib kelyapsiz. Keling, suhbat avvalida mana shu jarayon haqida gaplashsak, ya'ni protez oyoqlarni sizga qo'yilishi jarayoni qachon bo'lgan? Bu jarayonga, bu amaliyotga ehtiyoj nima sababdan tug'ilgan edi? Menga 2010-yil endi temiryo'lga yaqin yashaymiz. Endi yoshligimda 14 yoshimda shu o'rtoqlarim bilan temiryo'lda o'ynagan paytlarimiz. Shu temir yo'lga kirganmiz. Shu vagon tagidan yurib ketayotgan vagon tagidan o'tib ketib qolganman. Shunda oyog'imda shu o'tib ketib qolganda vagon ustimdan. Bosib ketgan edi. 2010-yil 14 yoshligimda keyin 6 oydan keyin shu Toshkentda shu 6 oy bansada yotdim. 6 oydan keyin kep protez qo'ydirdik Toshkentda. Shu 2010-yildan beri protez yuraman. O'smirlikni hissiyotlari boshqacha bo'ladi, butunlay boshqacha kechadi ularda kattalarga nisbatan. Sog'lom bola to'satdan mana shu holatga tushib va birdaniga oyoqlaridan ajralishi va protez oyoqda harakatlanishi degan gap bu fojia. Mana shu jarayonda siz qanday o'zingizga kelgansiz? Birinchi o'rinda Xudoga shukr, Alloh kuch-quvvat berdi. Oilam katta dalda berdi menga. Bu holatimga kelganimcha, shu vagondan kirib ketganimdan keyin 6 oy uyda yotgan bo'lsam, bansada yotgan bo'lsam, o'zimga kelishim juda qiyin bo'lgan. Shu keyin oilam yordam berdi. Oilam yordam bergandan keyin do'stlarim, o'rtoqlarim, o'zimning o'rtoqlarim yordam berib, shu protez qo'yganimdan keyin shu qo'yishim bilan yuraman dedim. Qo'yganimdan keyin sirasi yurib ketaman deganimdan keyin shu protezli zavodga kelganimdan keyin protezni qo'ydim. Shu mashg'uloti bor, o'zini mashg'ulotida bir marta mashg'ulotini o'tdim, shun bilan yurib ketdim protezda. Mana Xudoga shukr, haligacha protezda yuraman. Mana bir xillar uyg'onadi, nima qilishini o'ylashi mumkin, shu nogironligi borlar. Men shu uyqudan turganimdan keyin o'ylamayman, shunday oyog'im kiyaman, turib ketaveraman. Har kunim bir xil o'tadi, ertalab turishim o'ylanmayman ertalab turganimda. Yo oyog'im yo'q, yo nima qilaman, unaqa narsalarim o'ylanmayman misol. Demak, u holatlar sizni tark etgan butunlay. Va biz mana natijalaringizni ko'ryapmiz. Bu ko'tarinkilikni sizga sport bergan desak ham menimcha to'g'ri bo'ladi, to'g'rimi? Birinchi o'rinda men shu nogironligim bo'lgandan keyin ishlashga qiziqqanman. O'zim ishlab pul topishga qiziqqanman. Boshqa davlatlarga borib ishlaganman. Turkiyaga borganman, Moskvada ishlaganman, oddiy ishchi bo'lib ishlaganman. 2016-yil borgan bo'lsam chet elga ishlagani, 1 yil ishlab keldim. 1 yildan keyin kelgandan keyin shu sportga, parakanoe sportiga qatnashdim 2016-yil. Shu 2016-yildan beri shu parakanoe sportida shug'ullanib kelaman. O'zbekiston chempioni bo'lganman. O'zbekistonda ko'p natijalarga erishganmiz. Mana Osiyolarda erishdik. Shu 2016-yildan beri shu sportga qatnashib kelaman, parakanoe sportiga. Rahmat sizga bugungi ishtirokingiz uchun va siz bilan kechgan mana shu suhbatimiz meni nazarimda bugun chegarasiz odamlar deb nomlangan mavzuyimizning tugal xulosasi bo'la oladi. Sababi siz erishgan natijalar, sizni qalbingizdagi o'sha sog'lom odamlardan kam bo'lmagan juda katta maqsadlar bor ekanligi ko'plarga dars bo'ladi, saboq bo'la oladi. Bugungi ishtirok uchun minnatdorlik bildiramiz va sizdan yana katta-katta g'alabalarni kutib qolamiz. Rahmat, katta. Salomat bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling. Rahmat.
Bugun odamilik ko'rsatuvining mavzusi chegarasiz odamlar haqida ekan va biz albatta an'analarimizga ham sodiq qolamiz. Azizlar, sababi biz har safar xayriya sahifasi orqali mamlakatimizda istiqomat qilayotgan, turli yoshdagi og'ir sharoitlarda hayot kechirayotgan vatandoshlarimizning yaxshi odamlarga murojaatlarini namoyish etib kelmoqdamiz. Bu safargi murojaat ham ko'pchilik uchun juda ham ta'sirli bo'lishi shubhasiz. Sababi bemor qizaloqimiz bugun juda ham og'ir vaziyatda hayot kechirmoqda azizlar. Unga yaxshi odamlarning ko'magi zarur. Maktabga yiqilgan bu. Otasi yo'q. Otasi nima bo'lgan? Vafot etgan. O'qishi yo'q, ikkita farzandim bor. O'zingiz nima ish qilasiz? O'zim uy bekasi. Ish qilasiz? Yo'q, ish yo'q. O'g'liyati shayratimiz qiyin. Bolalar maktabga borib kelish uchun qanaq qilib borib keladi? Mana kelyapmiz, yo'llarni ko'rdik o'zimiz. Yo'l uzoq. Dairadan o'tib bor, dairadan o'tib qaytadi. Şehretimiz kıyın. Kışta kaytadı, bana sel kiradı baharda. Bu paytlar kandayım olalım. Mektepe bağırmaydı. Hop etedi mektepler. Bu kısca Mamatqulova Zarnigor. O Surxondaryoning Boysun tumani Chilonzor mahallasida yaşaydı. Zarnigor 5 ay avval başka tengdoshlari singari sog'lom, xushchaqchaq kız edi. Kunlarning birida o'yin qaroqlik qilib yiqilishi natijasida shu holatga tushdi. Shifokorlar qizchaga miyaga qon quyilishi tashxisini qo'yishgan. Hozirda Zarnigor insult kasalligi asoratidan aziyat chekmoqda. 4 oydanmizda maktabga bormayapti. Ular insult olgan, bir qo'li bir oyog'i ishlamaydi. Termiz Toshkentga borib keldik. Doktorlar faqat umid bo'lsa bo'ladi, yordam. Umid qilsa bo'ladi. Oilaning ijtimoiy ahvoli tasvirlarda ko'rinib turibdi. Uylari ham ta'mirga muhtoj. Sharoit yo'qligi sabab bemorning muolajasiga imkon yo'q. Garchi Zarnigor og'ir dard bilan kurashayotgan bo'lsa-da, hayotga tashna. Uning ham orzulari bor. Maktabda qaysi fanlarni yaxshi ko'rasan? Ana tili. Katta bo'lsang kim bo'lasan? Doktor. Doktor bo'lmoqchi misan? Ha. Bemorlarni davolashni yaxshi ko'rasanmi? Ha. Yaxshilik ulashish umidida bo'lgan, mehr muruvvat ko'rsatishga qodir tomoshabin. Imkoningiz bo'lsa, ushbu oilaga yordam qiling. Siz sabab Zarnigor yana sog'lom bolalar qatoriga qo'shilishi mumkin. O'zi orzu qilgani kabi shifokor bo'lish unga nasib qilsin. Xayriya sahifasi orqali tanishganimiz Zarnigor ismli mana shu qizaloqning reabilitatsiya jarayonlari uchun azizlarimiz yaxshi odamlarning, homiylarning ko'magi zarur va biz ayni mana shu murojaatni bugun navbatsiz tarzda efirga uzatishimizning asosiy sababi Zarnigorning reabilitatsiya jarayonlari kechiktirilmagan holatda, tezkor holatda amalga oshirilishi zarur. Oilaning ijtimoiy ahvolini lavhada ko'rdik. Zarnigorning otasi uzoq yillar avval vafot etgan. Qizaloqni bugun otasi yo'q va onasi ham sog'lom ayol deb ayta olmaymiz. Ularni ham sog'ligida, salomatligida yetarlicha muammolar bor ekanligini biz bildik suhbat jarayonida ham va ko'rinib turganidek ularning yashash sharoiti aks etgan tasvirlarda ham sezilyapti. Haqiqatda bizni ehsonimiz, ko'magimiz juda ham zarur bo'lgan haqdor oila ekani mana shu lavhada o'z isbotini topyapti azizlar. Biz har safar xayriyalarimiz orqali bir so'zni, bir undovni aytib kelamiz. Yonimizda, bizni ko'magimizdan, mehrimizdan, moddiy yordamimizdan, ehsonlarimizdan umidvor bo'lgan mana shu kabi yurtdoshlarimizni murojaatlarini javobsiz
qoldirmasligimiz lozim. Bugun farzandlarimiz sog'lomligi uchun ham, yonimizda yaqinlarimizning barchalari omon ekanligi uchun ham mana shu kabi yurtdoshlarimizga biz bugun ihsonlarimizni berishimiz zarur deb o'ylaymiz azizlar. Shunday ekan, shoshilaylik. Ekranlaringizda namoyish etilgan plastik karta raqamlariga ihson yuborish orqali bir qizaloqning oyoqqa turishiga, tengdoshlari bilan yana miriqib, chopqillab o'ynab ketishiga sababchi bo'lishingiz mumkin. Shu fursatlar yaqinlashmoqda azizlar. Dastur yakunida esa o'sha qadrdon va an'anaviy hayqiriqni yana takrorlaymiz. O'zingizni, yaqinlaringizni, yoningizda yashayotgan odamlarni asrab avaylang azizlar. Zero bu dunyoda odam odamga g'animat. Salomat bo'ling va yaxshi kunlarda kelasi dasturlarda yana ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling. Omon bo'ling. Rahmat hammaga.